Assalomu alaykum. Mana shu uchrashuvda, ya'ni Qizilqumda g'alabani yulqib oladigan bo'lsa, birato'la Bunyodkor bilan bir xil holatni taqdim etishi mumkin bo'ladi. Ya'ni ochkolar soni 26 taga yetadi. Qizilqumda vazifa qiyinroq. 14 ochko jamg'argan holda 19 uchrashuvdan 3 g'alaba, 5 durang, 11 mag'lubiyat bilan 13-chi pog'onada boryapti. Ve jamoaning oxirgi o'yini haqida e'tirof etib o'tdim. Nimanidir xususida jamoalar to'p va tomonlarni darvozalarni belgilab bo'lishdi. Bugungi uchrashuvni Ravshan Abduvohidov boshchiligidagi KFL komissari Shohrux Said var ishlaydi, Aziz Asimov varda, A varda esa Akmal G'iyosov. Jamoalar tarkibi Qizilqum jamoasi darvozada 35-chi raqamda Javohir Ilyosov, himoya chizig'i vakillari 4-chi Ilhomjon Vahobov, 17-chi Nikolay Tarasov, 25-chi Azizbek Usmonov, 23-chi raqamda Sherali Jo'rayev, markaziy tayanch nuqtada Ifyani, yarim himoyachilar Islom Kenjaboyev 10-chi raqamda, Ifyani 24-chi raqamda, Murodbek Rahmatov 6-chi, Georgiy Kuxyanidze 77-chi raqamda, Akaki Shulaya 11-chi raqamda va hujumda 17-chi raqamdagi Muhammad Ali G'iyosov. Jam Saidov jamoa sardori 10-chi raqamda, 14-chi raqamda Lyubcho Doriyev va 88-chi raqamda Samandarjon Mavlonqulov ko'rsatdi. Hujumkorlikni oshirgan holda eng qizig'i oldin ham shunga e'tibordi, hozir xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Jizzaxliklar darvoza oldida xavfli vaziyat. Darvozabon Mitrovich o'z vaqtida chiqdi va zarba yo'llash uchun imkoniyat qoldirmadi maydon egalariga. Bizga esa 17-chi raqamda harakat qilayotgan Muhammad Ali G'iyosovni namoyish etishmoqda. Aynan Muhammad Aliga yetkazilgan to'p ancha zarb bilan uzatilgan va ko'krak tezkor qarshi hujum Kenjaboyev tomon uzatilgan to'p va hozir Islom o'tib ketadigan bo'lsa oxirigacha va yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Darvozabon Mitrovich vaziyatga to'g'ri baho bera oldi. Sug'diyona futbolchisi alohida trofga zarur va gol Ifyani! Voy voy voy! Qoyil maqom zarba, ajoyib ijro va mohirlik bilan mana bu yerda top ancha chiroyli tarzda qaytarilgan edi va shu chiroy asosida kiritilgan golga e'tibor qiling. 23-24 metrlar deb taxminan aytaman. Top darvozaga borib tushmoqda. Alisher Salimovdan uzatma ko'ramiz. Qizilqum jarima maydoni ichiga yetkazib berishni mo'ljal qilmoqda. Boshkevich yonida turibdi. Uzatma bor. Javohir chiqdi va darvoza bo'sh. Va o'sha bo'sh darvozaga raqib futbolchisi juda chiroyli tarzda to'p kiritmoqda. Tavoni bilan urib yubordi, adashmasam bu Marko Kalakovich. Bugun kiritilayotgan gollar o'ziga xos tarzda ijro etilmoqda. Nima dedingiz? Buni qarang. Salimovdan uzatma bor. Javohir to'pni mushti bilan qaytaryapti. Mana bu yerda esa uzatma va Javohir joyiga yetib bormasdan to'p darvozadan joy olmoqda. Zo'r gol bo'ldi. Poli Qahramonov, Javohir Qahramonov. Hech narsa qilmadim deb qo'lini ko'taryapti. Xo'sh, yana standart boya shunga o'xshash holatdan Sug'diyona hisobni tenglashtirgan edi. Mana Ifyani, va Ifyani yana ikkinchi marotaba. Bunisiga nima deysiz? Bu bola bugun avjiga chiqyapti shekilli. Yuber Qizilqum juda tez hisobni oshiryapti yana. Qoyil. Ifyani haqida gapirmoqchi edim. Boya gol urganda keyin chalg'ib ketib qolgan. Bu futbolchi
Bir necha yildan beri O'zbekistonda yuribdi, yaxshi bilasiz. Qator jamoalarda keling, yana bir marta tomosha qilib olaylik. Yana o'sha ko'rinish. Yana himoyachi to'pni qaytaryapti, to'p yana Ifyaniga kelib tushyapti, Ifyani yana gol urayapti. Yana o'sha Tariq Isich. Tariq Isich, Ifyani. Yok, Ifyani, Tariq Isich desek doğru. Birinchida 3-ta gol, 2-1 Qizilqum oldinda dastavval. Ifyani keyin. Sog'diyona futbolchisi Tariq Isich, keyin yana mana bu Ifyani. Qisqasi 3-ta gol. Tanaffus qadrli do'stlar. O'yiniga o'rniga maydonga chiqarilganligini uchrashuv hakami Ravshan Abduvohidov shundagina chaladi va ikkinchi taymni boshlaydi. Xo'p, birinchi taym Qizilqumning ustunligi ostida o'tdi. Amanullayev to'pni qabul qilib oldi, xavfli vaziyat va gol! Jasur Hasanovni yo'q. Javohir Qahramonov. O'zgarishlar sababi natija bermoqda. 2-2. Ulashmachoq o'ynashda davom etyapti. Qahramon Javohir Qahramonov. Amanullayev barchasini boshlab berdi. Salimovdan ajoyib uzatma. Mana bu yerda Aziz Usmonov ham kech qolgan. Pozitsiya tanlashga. Javohir esa ajoyib tarzda osonlik bilan raqib darvozasini ishg'ol etmoqda. Hujum. Fol yo'q. Darvozabon darvozasida emas. Darba va gol! Qizilqum futbolchilari yana oldinga chiqib olishyapti. Muhammad Ali G'iyosov. Hammasi mana bu yerda ajoyib tarzda. O'zi aldadi, o'zi o'tdi. O'zi to'pni qabul qilib oldi va darvozaga yo'lladi. Akanki Sholaya unga assistentlik qilyapti. Qarang. Kalakovichdan shu tariqa o'tdi, Mitrovichdan bu tariqa o'tdi. Akakiga to'pni yetkazdi, keyin o'zi qabul qilib oldi. Stanislav Andreyevni kuzatgan bo'lsangiz, darvozabonni qidiryapti shekilli. Yon tomonga alangjalan qilib, mana mana. Injaboyev chiroyli ajoyib tarzda o'tdi, o'zi oldinga borishda davom etmoqda, o'zi yo'llasa ham bo'ladi zarbani, yo'lladi va gol! 4-2. Oxiri urdi. G'alaba uchun ancha katta qadam, qayerdan boshladi, nima qildi? Stanislav Andreyevni qay tariqa dog'da qoldirdi, ortda qoldirdi. Andreyevni jismoniy holati yaxshi emasligini ko'rishimiz mumkin. Nomiga yugurib keldi, to'xtagan finishida ham osonlikcha turgani yo'q hozir. Chiroyli gol. Bugun dar haqiqat bir-biridan ajoyib gollarni ko'rdik. Surxonga qarshi o'yinda ancha qiziqarli o'yin namoyish etgan edi. Qoyil. Qoyil. Alisher Sanoyev Tomonullayev nimaga ushlayapti? Qizilqum Sog'diyona o'rtasidagi uchrashuv 4-2 hisobida Navoiy jamoasi foydasiga hal bo'lyapti. Gollarga boy bo'lgan uchrashuvni ko'rdik. Uzoq kutilgan g'alaba Navoiylik muxlislarga muborak bo'lsin deymiz.
Suğdiyana, acayip cema, mühlislerine sabır. Siz bilen, şu uçuraşını ben, Şahlı Uçaylar Mustafa'yı fuzatıp ordum. Hamkasplar.